Assalomu alaykum. Bugun biz WebKids 312-guruhimiz bilan birgalikda dizaynlardan foydalangan holatda Figma'dan tayyor maketni olib, har bir o'quvchimiz o'zi xohlagan maketni o'zi mustaqil ishlaydi. Ya'ni bu ikki qismdan tashkil topadi. Bugun birinchi darsimiz bo'ladi. Ya'ni birinchi darsimizda asosan shu narsalarni tushuntirish bo'ladi. Ya'ni nechik uslubda ishlanadi hamda unda qatnashadigan har bir bo'limni addenya deb tushuntirib o'tamiz. Qani bo'lsa birinchi darsimizni boshlaymiz. Boshlayman. Har qaysi qismni addenya bo'lib tushuntiramiz. Keyin bo'laklarga bo'lamiz. Bu bo'laklar deganda, masalan, bir section. Keyin navbar ikkiga bo'linib ketadi. Yo'lisan? Navbar qismini yozib oldik. Header, navbar. Shundan keyingi qismlar bo'lak bo'lib davom etib ketaradi. Ya'ni saytni salohiyati. Endi ketma-ketida davom etamiz. Bu yerda aytamiz. Bu text qismi, bu box qismi bo'ladi. Tushunarlimi? Ya'ni har qaysi bo'lak tarzda joylashadi. Keyin davom etaman. Ya'ni navbar qismi o'taman. Hidden ichidan navbar, navbarning pastida yana elementlar ketma-ketiga davom etib ketadi. UL ichida li ko'paytir deymandan nechalar bor bizda? Bizda 5 tana bor, to'g'rimi? Shu 5 tanani yozamandan tab bosib doldirib qo'yaraman. 5 tanani ketma-ketiga tashlab yozib berdim. Nechadan button gap bizda? 2 tana. 2 tana button yozib olaman. Button deymandan masalan ketdi. Sign inni oldik. Keyin yana bir tane button alamandan